Odamiylik eng yuksak martabadir. O'zbekiston hukumatining oxirgi 3 oydagi hurmachaqliklariga nima uchun jahon hamjamiyati jim? Shu yilning 24-fevralda boshlangan Rossiyani tajovuzkorona hujumidan so'ng juda ko'p davlatlar Qrimni jimgina taslim qilgan Ukrainani kutishdi. Dunyo asli proseduralar yig'indisi asosida boshqariladi va kuchlar balansi saqlanadi. Hech bir davlat o'z xohishicha prosedurani o'zgartira olmaydi. O'zbekiston hukumatidagilar na davlatchilik, na xalqaro munosabatlardan xabari yo'q. Biz Inqilob kanalida turib faqat davlatchilik asoslari haqida 200 soatlik ma'ruza qildik. Giyohvand moddalar kayfidagi hukumat a'zolari katta og'asi Putin va uning ortidagi kuchlar bilan kelishib, dunyo prosedurasini o'zgartira olamiz deb umid qildi. Xalqaro ilm, fan va texnologik yutuqlar hamda pul kredit tizimidan tinchgina foydalanishga davom qilaveramiz deb o'ylashdi. Bunday aqli mehnatning egalarini offshorlarning advokatlari Rockefeller, Rothschildlar orqali tinchitamiz deyishdi. Bir paytning o'zida ikki kursida o'tirib bo'lmasligini tushuna olishmadi. Barcha chaqiriq va takliflar havoga ketdi. Mana endi strategik jihatdan bu soxta hukumatni qonuniy xalqaro izolyatsiya qildirish imkoniyatiga erishdik. Mutaxassislarimiz har ehtimolga ko'ra bo'lishi mumkin bo'lgan voqealarni taxmin qilishdi. Shunga ko'ra hokimiyatning o'z qilmishlari bilan isbotlab qonuniy bo'yniga qo'yish ehtimoliga ko'ra ishlab chiqilgan amaliyot 5 may 2022 yildan boshlab ishga tushdi.